Joylarda tashkil qilinayotgan sayyor qabullar xalq dardiga quloq tutish, ularni qiynayotgan muammolarni o'rganish va yechim topishda yaxshi samara beryapti. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan navbatdagi ana shunday sayyor qabul o'tkazildi. Yunusobod tumani Billur mahalla fuqarolar yig'inida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi boshlig'i 3 sektor rahbarining navbatdagi sayyor qabuli o'tkazildi. Unda 40 ga yaqin fuqarolarning muammolari tuman mutasaddilari bilan birga ko'rib chiqildi. Ahror akaning uyiga kelib chiqqan yong'in sabab yonib ketgan. Hozirda oilasi uchun boshpana tiklash kerak. Qurilish mollariga qo'li kaltalik qilib turibdi. Oila uchun boshpana quriladigan bo'ldi. Hamkor tashkilotlar bilan birgalikda pul ajratiladi. Mashhura Yusupova 38 yoshda. 2 nafar qizi bor. Yolg'iz ona. Farzandini emlash bilan bog'liq muammolar borligini, onasi ham betobligini, dori-darmonga qiynalayotganligini bildirdi. Bundan tashqari o'z-o'zini band qilish uchun ham ko'mak so'radi. Tuman tibbiyot birlashmasi tuman 3 sektor rahbariga ko'rsatma berilib, muammoni 25 dekabrga qadar hal qilish yuzasidan muddat berildi. Shu sarov kasalli prevkasini qilishmagan o'shani bo'yichada qiladigan bo'lishdi ertani o'zida. Shu hammasi dori-darmon nima kerak bo'lsa hammasini qilib berishadigan bo'lishdi ertaga. Hal bo'ladi hammasi. Bobrovnik Vladimirning farzandi betob. Dori-darmonga mablag' kerak. Oilaviy sharoit sabab ishsiz qolgan. Tuman bandlik bo'limi tomonidan ish taklif qilindi. Sevara Rahimova Toshkent axborot texnologiyalari universitetining magistratura bosqichiga o'qishga kirgan. Oilaviy sharoit sabab shartnoma pulini to'lashga qiynalmoqda. Sevaraning muammosi yoshlar daftariga kiritish orqali hal bo'ldi. Tatuga magistraturaga o'qishga kirganman. Shu kontrakt masalasi bo'yicha murojaat bilan kelgandim. Shu murojaatimni eshitib bir hafta ichida hal qilib beramiz deyishdim. Sayyor qabul davomida qilingan har bir murojaat mutasaddilar tomonidan tinglandi. Yechim yuzasidan mas'ullarga topshiriqlar berilib, nazoratga olindi. Shuningdek, xalq bilan muloqot davomida O'zbekiston Respublikasi fuqaroligini olgan shaxslarga ID kartalar, yoshlarga shartnoma pullarini to'lash uchun to'lov sertifikatlari topshirildi.